miyangda jarrohlik qilishayotgan payt mana shunday musiqa chalish mumkinmi? Jarrohlar bu bemor ayol miyasidagi o'smani olib tashlashdi. Lekin u amaliyot jarayonida musiqa chalib turdi. Skripkachi Dagmar Tjörner miyasida o'sma topilgan edi. O'zimda miyaning chap qo'l harakati uchun mas'ul qismida ekan. Jarrohlik payti musiqa chalar ekan, miyasining shu nozik joylariga tig' tegmadi. Uning chap qo'liga zarar yetmadi. Bemalol musiqa chalaveradi. Dagmarning aytishicha, musiqa chala olish uning hayoti mazmunidir.